Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Navbatdagi ma'ruzamiz mavzusi o'tkir ichak tutilishiga bag'ishlanadi. İçek tutulışı, yani ileus, türlü xil sebeplerge göre, yani mekanik tosak ya ki içek hareket faaliyetinin özgârışı tüfeili, içekten onun saklanmasının toxtap kalışı ya ki büzülüşü bilen ifadelenir. Kesellikning asosiy klinik simptomları bu iç ve yel kelmesligidir. İç gelişinin fizyologik meyarı kuni kemede bir marotaba, en kemme ise 3 kunda bir marotaba patologik ajralmalarsiz va hissiyotlarsiz kelishi hisoblanadi. İçek tutulishi haqida o'z davrida Gippokrat va Galen faoliyatlarida yozma ma'lumotlar qayd etilgan. Unga ko'ra, o'sha davrda kasallik sababi haddan ziyod ko'p va tez-tez ovqatlanish, qorinni sovuq oldirish va qorinni tebratish deb taxmin qilingan. Umuman olganda ushbu tushunchalar 18-asrgacha davom etgan va davo sifatida tutqanoqqa qarshi vositalar, simob ichirish, xantal qo'yish, huqna qilish, orqa chiqaruv teshigiga havo yuborish va hattoki qon chiqarish kabi chora-tadbirlar yozma manbalarda o'z aksini topgan. Havo yuborish hozirgi kunga qadar ba'zida, ya'ni bolalarda invaginatsiyani davolashda qo'llanib kelinadi. 16-asrning oxirlarida Rialan va Haldanus birinchi bor ichak invaginatsiyasini ta'riflab bergan. 1654-yili Anatom Bartilin murda avtopsiyasi vaqtida o'ttoshlik ichak tutilishini aniqlagan. Keyinchalik Leon Bouvere uning pilorodenal turini yoritib bergan. Shu yerda bir narsani ta'kidlab o'tish lozimki, yirik o'ttoshining ichak bo'shlig'iga tushishi mumkin bo'lgan birdan-bir yo'li bu xolitsistodenal oqmalar shakllanish hisoblanadi. 1797-yili Hunter o'qigan bemor qornida bitishmali jarayonga guvoh bo'lgan. 19-asr oxirida Edward Georg von Weil ichak tutilishi simptomlarini o'zining etiologiya i lecheniya neproxodimosti asosi asarida yozib qoldirgan. Hozirgi kunda ushbu sindrom Weil sindromi bilan mashhurdir. İçek tutulishida birinchi rentgen tasvirini Beckler 1906-yilda qayd etgan. 1919-yili Kloiber kasallikning patognomonik rentgen belgisini gorizontal suyuqlik sathi va ustidagi havoni asoslab bergan. 1838-yil Dobrovolskiy A болезни именуемой илюсом монографиясыны чоп етады. Вайл обтурацион-вастрангуляцион ичек тутулышыда шакилларыге тарих берген. Спускукоцкий кесалик патогенезы токсик назариясына асослаген. Вишневский ва Маслфлар даволаш диагностик койданы таклиф кылганлар. O'tkir xirurgik kasalliklar orasida o'tkir ichak tutilishi uchrashi bo'yicha 4-o'rinda turadi. Barcha qorin a'zolari o'tkir xirurgik kasalliklari ichida esa o'tkir ichak tutilishi 1.5-9.4% tashkil etadi. O'lim ko'rsatkichi bo'yicha o'tkir ichak tutilishi barcha o'tkir xirurgik kasalliklar orasida 1-2-o'rinlarni band etadi. So'nggi yillarda ichak tutilishining ba'zi bir turlari, ya'ni invaginatsiya, ichak buralib qolishi va tugun hosil bo'lishi turlari 2-3 barobarga kamayishi kuzatilmoqda.
Invaginatsiya 3-5% holatlarda uchrab, ichak buralib qolishi va tugun hosil bo'lishi o'smasiz kechuvchi ichak tutilishi turlari orasida esa 4-6%ni tashkil qiladi. Shuning bilan birgalikda o'sma sababli obturatsion ichak tutilishi bilan bemorlar soni ortib bormoqda. Va nihoyat bitishmali ichak tutilishi ham eng ko'p ichak tutilishi sababchilaridan hisoblanib 50-60% hollarida uchraydi. Barcha o'smasiz kechuvchi ichak tutilishi turlari orasida birinchi o'rinda turadi. O'tkir ichak tutilishining klassifikatsiyasi. U morfofunksional tabiatiga ko'ra dinamik va mexanik ichak tutilishiga bo'linadi. Dinamik ya'ni funksional ichak tutilishi o'z navbatida spastik va paralitik ichak tutilishiga, mexanik ichak tutilishi esa strangulyatsion, obturatsion va aralash ichak tutilishi turlariga bo'linadi. To'siq darajasiga ko'ra ichak tutilishi yuqori, ya'ni ingichka ichak tutilishi hamda pastki, yo'g'on ichak tutilishiga bo'linadi. Kelib chiqishiga ko'ra esa ichak tutilishi tug'ma va orttirilgan bo'lishi mumkin. Ichak bo'shlig'i to'silishi darajasiga ko'ra ichak tutilishi to'liq yoki qisman bo'lishi mumkin va klinik kechishi bo'yicha ichak tutilishi o'tkir va surunkali kechadi. Etiologiyasida keltirib chiqaruvchi hamda amalga oshiruvchi omillar farqlanadi. Keltirib chiqaruvchi omillarga rivojlanishning tug'ma anomaliyalari, diafragma, qorin oldi va orqa devorlari sust qismlari, defektlari, Doliha sigma, ichakning to'liq bo'lmagan aylangan holati, qorin pardaning qo'shimcha burmalari, qorin bo'shlig'i, cho'ntaklari, qon tomir malformatsiyasi orttirilgan omillarga, bichishmalar, chandiqli deformatsiyalar, yod jismlar, yallig'lanish kasalliklari oqibatlari va boshqalar. Amalga oshiruvchi omillarga esa ovqat yuklamasi ortishi natijasida ichak peristaltikasining kuchayib ketishi, ichak medikamentoz stimulyatsiyasi, og'ir jismoniy yuklamadan so'ng qorin ichki bosimining ortib ketishi va enterokolit rivojlanishi. Xulosa shundayki, qorin bo'shlig'idagi substratning bo'lishi ichak tutilishi belgilarini bir qancha muddat namoyon qilmasligi mumkin. Shuning uchun peritonit yoki strangulyatsiya belgilarining yo'qligi tufayli ichak tutilishini konservativ usulda bartaraf qilish imkoniyati tug'iladi. Bunga misol qilib bichishmali ichak tutilishini olishimiz mumkin. Ammo ichak passajiga xalaqit beruvchi mexanik to'siqni faqat kirurgik yo'l bilan bartaraf qilish lozimligi diqqat markazida bo'lishi zarur. Turli mualliflar tomonidan o'tkir ichak tutilishi patogenezining 20dan ortiq nazariyalari taklif qilingan. Shulardan eng asosiylari intoksikatsion, biokimik, gemodinamik, nerv reflektor nazariyalaridir. Ichak devorida sirkulyator buzilishlar, ichak motor funksiyasi buzilishlari, ichak sekretor rezorptiv faoliyatidagi o'zgarishlar, filtratsiya jarayonlarining buzilishi, reabsorpsiya, endogen intoksikatsiya va metabolizmning barcha bog'larida buzilishi. Umuman, ichak passaji buzilishidagi organizmdagi patologik o'zgarishlar mexanizmi keng qirrali bo'lib, funksional ichak yetishmovchiligi deb ataladi. O'tkir ichak tutilishining strangulyatsion turida umumiy va gemodinamik buzilishlar tutqich arteriyalardan qonning oqib borish
va venalaridan oqib ketishi bilan asoslansa, o'tkir ichak tutilishining boshqa barcha turlarida esa intramural tomirlardagi shunday buzilishlar tufayli kelib chiqadi. O'tkir ichak tutilishi hamma turlari uchun yana bir xos belgi bu katta miqdordagi suyuqlik yo'qotilishidir. Fiziologik raqamlarga e'tibor bersak, bir sutka davomida me'da ichak traktiga ko'p miqdorda hazm shiralari ajralib chiqadi. Bular 1,5 litr atrofida so'lak, 2 litr atrofida oshqozon shirasi, 1,5-2,5 litr atrofida pankreatik sok, 3 litrdan ortiq ichak shirasi, 1-1,5 litr atrofida safro ajraladi. Deyarli barcha qayd etilgan suyuqliklar organizmga qayta so'riladi. O'tkir ichak tutilishida esa ushbu sekretsiya va absorpsiya jarayonlari tez va keskin ravishda buziladi. Ichak passaji buzilishi bilanoq obturatsion tutilishda ichak devorining haddan ziyod cho'zilib ketishi yoki strangulyatsion tutilishda magistral qon aylanishining buzilishi oqibatida qonga to'qima yallig'lanish mediatorlari ya'ni kinin, histamin ko'p ajraladi va tomir devori o'tkazuvchanligini oshirib yuboradi. Mikrotsirkulyatsiyani sathida staz va ichak devori ishemiyasi rivojlanishiga olib keladi. Strangulyatsion ichak tutilishida regional va intramural qon aylanishi keng ko'lamda va tez rivojlanadi hamda gomeostazning erta va chuqur buzilishlariga olib keladi. Sekvestratsiya hisobiga ichak devorlari ishladi, barier funksiyasi izdan chiqadi. Keyin esa qon tomiridagi suyuqlik tezlik bilan ichak bo'shlig'iga o'tadi. Xuddi shunday qorin bo'shlig'iga ham deyarli shuncha suyuqlik to'planadi. Seroz suyuqlik obturatsion tutilishda gemoragik strangulyatsion tutilishda paydo bo'ladi. Sekvestrlangan suyuqlik miqdori bir sutka davomida 2-3 litrni tashkil qilishi mumkin. Bu esa o'z navbatda to'qimalar degidratatsiyasi, qon aylanishi hajmi tanqisligiga, uning quyuqlashishiga olib kelib, bu holat teri quruqlashishi, gipotoniya, nisbiy eritrotsitoz, gemoglobin va gematokrit ortishi, oliguriya rivojlanishi bilan namoyon bo'ladi. Gipovolemiya va degidratatsiya o'z navbatda aldosteron va antidiuretik gormonni ortiqcha ajralib chiqishiga olib keladi. Natriyni qayta so'rilishi va kaliyni qusib va sidik bilan ko'p ajralishiga sabab bo'ladi. Buning oqibatida hujayra ichak sidozi va metabolik hujayra tashqarisi alkalozi kelib chiqadi. Hujayralar parchalangan va peshob ajralishi kamaygani sari gipokaliemiya, giperkaliemiya bilan metabolik atsidoz bilan almashinadi. Elektrolitlar almashinuvi buzilishi bilan peristaltikani boshqaruvchi mioelektrik to'lqinlar bloklanadi va oxir oqibat peristaltika to'xtashiga, mushaklar sustlashuviga hamda yurak aritmiyalariga olib keladi. Ichak devorlari cho'zilib kattalashuvi yuz bergach, qorindagi og'riqni keltirib chiqaradi. Ayniqsa kasallik ilk davrida peristaltikaning kuchayishi bu og'riqlar kuchayishiga qayt qilish ba'zan ileus chinqirig'iga sabab bo'ladi. To'siq turgani sari parasimpatik nerv tizimi qo'zg'alishi oqibatida antiperistaltik harakatlar kuchaytiriladi. Ichak devorida sirkulyator gipoksiyaning ortishi, ion almashinuvi buzilishi va intramural nerv impulslarining kamaygani sari peristaltika to'xtaydi. Auskultativ qabr jimligi simptomi yuzaga keladi. Ichak devori ishemik qismlarida lipidlar periksli oksidlanishi kuchayib, tez suratda membrana parchalanishi va hujayralar o'lishiga olib keladi. Ichak
devori ishemik qismlarda lipidlar periksli oksidlanishi tez suratda kuchayganidan so'ng ichak bo'shlig'iga oqsilga va ionga boy suyuqlikning to'planishi oqibatida mikrob biotsenozi kuchayadi. Mikrob massasi va simbiont hazm qilish ortadi. Oqibatda ichakda ortiqcha gaz paydo bo'ladi. Toksik polipeptidlar miqdori ortib ketadi. İçak bariyer funksiyası büzülgeç, toksik maddeler konge sorulup, endogen intoksikasiya rivojlanadi. Kasallikning terminal bosqichida mikroblar peritoneal suyuqlikka ko'chib o'tib, peritonit rivojlanadi. İçak boşluğunda suyuqlik toplangani sari proksimal kısmı ham kengayib, distal kısım saqlanması bilan to'la boshlaydi. Buning belgisi sifatida oshqozon saqlanmasining qusish vaqtidagi najas hidli bo'lishi ifodalanadi. Shunday qilib, ichakda suyuqlik to'planishi, devorining haddan ziyod cho'zilib ketishi, ichak proksimal qismi devorining shikastlanishi, sirkulyator va ion buzilishlar ichak tutilishi nuqsonli halqasini keltirib chiqaradi. Endotoksikoz kuchayib borishi tizimli yallig'lanish, javob sindromiga va poliorgan yetishmovchilikka olib keladi. İçak devori ishemiyasi kuchayib borgani sari uning perforatsiyasiga va peritonit avj olishiga olib keladi. Strangulyatsion tutilishda perforatsiya dastlabki 6-8 soat ichida yuz bersa, obturatsion ichak tutilishida esa kechroq 3-4 kuni, 3-4 kuni rivojlanishi mumkin bo'ladi. O'tkir ichak tutilishi klinik manzarasi, uning passaji buzilishi sababi va patologik jarayon bosqichiga ko'ra keskin ravishda turlicha bo'ladi. Anamnez yiqqanda bemordan u avval operatsiya o'tkazgan yoki o'tkazmaganligi, qorinda travmalar olgan-olmaganligi, o'sma kasalliklari bor yo'qligiga e'tibor qaratiladi. Og'riq sindromi. İçek tutulishining doimiy va ilk belgisi hisoblanadi. U sutkaning xohlagan vaqtida hech qanday sababsiz bezovta qilishi mumkin. Ba'zan og'riq ko'p ovqat iste'moldan yoki jismoniy zo'riqishdan so'ng boshlanadi. Agar o'sma kasalligi ma'lum bo'lsa, obturatsion ichak tutilishi haqida o'ylash mumkin bo'ladi. Bunga bazida qorin dam bo'lishi, ich qotishi, ich surishi, najosatda qon yoki shilliq ajralib aralashib kelishi misol bo'la oladi. Og'riq xurujsimon, to'lg'oqsimon, aniq joyiga ega emas, tabiatga ega. Faqatgina kasallik ilk bosqichida og'riq to'siq joyida namoyon bo'lishi mumkin. Peristaltikaning kuchayishi og'riq kuchayishiga sabab bo'lishi har 10-15 daqiqa qaytarilib turishi mumkin. Strangulyatsion ichak tutilishida og'riq kuchli, doimiy va ileus chinqirig'i deb ataluvchi chidab bo'lmas darajaga yetishi mumkin. İçak devoridagi ishemiya kuchayib borgach, peristaltikani to'xtashiga olib keladi. Og'riqning birmuncha pasayishi va doimiy bo'lishi intoksikatsiya yuzaga kelishi bilan ifodalanadi. İçak nekrozida esa og'riq butunlay qolishi mumkin. Buni soxta tuzalish davri deyiladi. Paralitik ichak tutilishi belgisi bo'lib, doimiy kuchsiz qorinning barcha yerga tarqovchi og'riq hisoblanadi. Spastik dinamik ichak tutulishida esa xurujsimon ammo kam kuchayib boruvchi og'riqlar bilan kechib, bemorning umumiy ahvoliga unchalik ta'sir ko'rsatmaydi. Dispepsik sindrom. İç ve yel ajralmasligi. İçak tutulishining patognomonik belgisi hisoblanadi. Yuqori ichaki
yuqori ichak tutilishida kasallikning ilk davrida davolash chora-tadbirlari natijasida ichakning distal qismlari bo'shash hisobiga najas kelishi mumkin. Bu esa kasallikni xuddiki konservativ usullar yordamida bartaraf qilindi degan soxta tasavvurga olib kelishi mumkin. Invaginatsiyada orqa chiqaruv teshigidan qon aralash silliq ajraladi. Malina jelesi deb ataladi. İçek tutulishi da qayt qilish 50-60% holatlarda uchraydi va u ko'ngil aynishi bilan kechadi. Qayt qilish boshida og'riq kuchayganida reflektor, ya'ni yegan ovqati yoki safro bilan bo'ladi. Proksimal translokatsiyaning ortib borishi oqibatida qayt qilish ko'p miqdorda va najas aralash bo'ladi. İçekte to'siq qanchalik yuqori bo'lsa, qayt qilish shunchalik kuchli va erta boshlanadi. Qayt qilish bilan ko'p suyuqlik yo'qotiladi va suv tuz almashinuvida o'z aksini topadi. Qorindan bo'lishi, paralitik ichak tutilishi yoki pastki ichak tutilishida bir tekisda simetrik bo'lsa, strangulyatsion ichak tutilishida asimetrik bo'ladi. Yuqori ichak tutilishida qorinning kattalashuvi bo'lmasligi ham mumkin. İlk davrada kuchli peristaltika ko'zga tashlanadi. Buni Schlang simptomi deyiladi. Kechki davrada peristaltika to'xtaydi. Qabr jimligi simptomi namoyon bo'ladi. Chanqash, og'iz qurishi, suyuqlikning ichak va qorin bo'shlig'iga translokatsiyasi ortib borishi bilan yuzaga keladi. Yallig'lanish va peritoneal sindromlar. Ushbu sindromlar ichak tutilishida unchalik katta ahamiyat kasb etmaydi, ammo qorin parda ta'sirlanishi belgilari namoyon bo'lgach, operatsiya zarurligini yodda tutish zarur bo'ladi. İçek tutulışı simptomları. Bemorga razm solinganda qator belgilarni kuzatishimiz mumkin. Birinchisi wild simptomi. Ko'zga tashlanuvchan va qo'lga seziluvchan ko'chib yurmaydigan asimetrik nisbatan turg'un bo'lib qorin shishiga aytiladi. Wild sindromi boshqa belgilari bilan namoyon bo'lib, ko'zga ko'rinuvchi peristaltika, qorin asimetriyasi, palpatsiyalanuvchi o'sma simon hosili hosila ustida timpanik tovush eshitilishi bilan namoyon bo'ladi. Matias Klyarov simptomi bu qorin devorini to'lqinsimon bosganda quloqqa yoki auskultatsiyada chayqalish shovqini eshitiladi. Bu esa ichak bo'shlig'ida katta miqdorda gaz va suyuqlik borligidan darak beradi. Kivul simptomi. Bir vaqtning o'zida cho'zilib pishgan ichak qo'zloqlari orasida perkussiya va auskultatsiya vaqtida metal tovushni eshitishdir. Sege Mantelfeil simptomi. To'g'ri ichakka 500 ml'dan ortiq suvni yuborish imkoniyatining bo'lmasligi bu past joylashgan o'smalarda odatda kuzatiladi. Bail simptomi yoki boshqacha Lactation simptomi qorin devorida peristaltikaning butunlay yo'qligi fonida yurak to'llari va nafas shovqinlarining eshitilishi. Spasskukotskiy simptomi bu tushayotgan tomchi shovqini deb ataladi. Spasskukotskiy taxmini bo'yicha normada bo'ladigan ichak shovqinlarining bo'lmasligi fonida tushayotgan tomchi tovushning eshitilishi ichak tutilishidan darak beradi. Mandor simptomi qorin devorining palpator qattiqligi hisoblanadi. Obuxov kasalxonasi simptomi.
Grekov perrektum tekshirib ko'rganda to'g'ri ichak ampulasining balansman shishib ketganligi, uning bo'sh bo'lishi va orqa chiqaruv teshigining ochilib turishini aniqlagan. Bu holat sigmasimon ichak buralib qolishida yoki pastga joylashgan o'smalarda kuzatiladi. Shimandan simptomi bu ko'richak buralib qolishi yoki invaginatsiyasida o'ng yonbosh sohasining ichiga tortilib qolishidir. Babuk simptomi tuxumadan so'ng yuvindi suvlarida qon izlari ko'rinmasa, qorinning stop simptom. Bu simptom bariyli pasaj tasvirini o'rganganda uning boshqalardan farqi unchalik bilinmasa-da, mavjud Klüber ko'rsatkichlari yonida yangilari paydo bo'ladi. Diagnostika tadbirlari. Diagnostika tadbirlari o'z navbatida zaruriy va qo'shimcha tekshiruv usullariga bo'linadi. Demak, shulardan zaruriylari bular shikoyatlari, anamnezi, ko'rik vaqtida qorin palpatsiyasi, perkusiyasi, auskultatsiyasi, puls sur'atini aniqlash, arterial qon bosimini o'lchash, rektal tekshiruvlar, laborator diagnostika, umumiy qon tahlili, qonning biokimik tahlili, elektrolitlar, kislota ishqor muvozanatini aniqlashdan iborat. Rentgenologik tekshiruv esa vertikal holatda yoki lateral pozitsiya holatida amalga oshirilib, dinamikada kuzatib boriladi. Bundan tashqari, rentgen kontrast diagnostika hamda endoskopik diagnostika turlari mavjud. Endoskopik diagnostika sarasiga kolonoskopiya mansub hisoblanadi. Elektrokardiogramma yo'g'on ichak tutilishiga gumon qilinganida kolona yoki iridoskopiya bajariladi. Qo'shimcha tekshiruv usullariga qorin bo'shlig'i a'zolarining ultratovush tekshiruvi, qorin bo'shlig'i a'zolarining kompyuter tomografiyasi, kontrasentrografiya, laparoskopiya, qorin bo'shlig'i suyuqligini mikroflorasiga va antibiotiklar sezuvchanligini aniqlash maqsadida tekshirish boshqa mutaxassislar maslahati kiradi. Qorin bo'shlig'ining abzor rentgenografiyasi ichak tutilishi tasdig'ini beradi xolos. Uning informativligi esa 87%ni tashkil etadi. Rentgen kontrast tekshiruvida esa ayniqsa yod jism bilan yuzaga kelgan ichak tutilishida to'siqning joylashgan joyi va sababchisini ko'rishga imkon tug'iladi. Zondli enterografiya, irigoskopiya hamda MCKT eng ma'lumot berishi mumkin bo'lgan usullardir. Ichak tutilishining rentgenologik erta belgilaridan bu gaz bilan to'lib cho'zilib ketgan ingichka ichak qo'zloqlaridagi ko'ndalang yo'nalgan chiziqlar, kerkring, shishgan burmalarga to'g'ri keladi yoki bu baliq skeleti simptomi ham deb ataladi. Lateral pozitsiyalik rentgen tekshiruvi tik tura yoki o'tira olmaydigan bemorlarga o'tkaziladi. Agar ichak tutilishi belgilari bilan birga o'roqsimon hoshiya simptomi aniqlansa, ichak perforatsiyasi to'g'risida gumon qilinadi.
Sigma-simon ichak buralib qolganida avtomobil kamerasi simptomi yuzaga chiqadi. O't toshi bilan yuzaga kelgan ichak tutilishi rentgenologik ichak tutilishi belgilaridan tashqari tosh soyalanishi hamda aerexaliya belgisini ko'rish mumkin. Bir muncha vaqt o'tib kasallik boshlangandan 4-6 soat o'tgach, strangulyatsiyada esa 1-2 soat o'tgach eng ishonchli klinik rentgenologik klassik rentgenologik ichak tutilishi belgisi Kloiber kosachasi namoyon bo'ladi. Bu vaqtda kesi simptomi endi aniqlanmaydi. Rentgenologik Kloiber kosachalarining qorining o'ng tarafida ko'proq bo'lishi ko'pincha yuqori ichak tutilishidan darak beradi. Agar to'siq yonbosh ichakda kuzatilsa, Kloiber kosachalarini qorin boshlig'ining barcha sohalarida ko'rish mumkin. Kloiber kosachalarining paydo bo'lish vaqti ichak tutilishining turini ham ifodalashi mumkin. Qanchalik ichak tutilishi yuqori bo'lsa, shunchalik Kloiber kosachalari tez paydo bo'ladi. Zondli enterografiya usuli ko'p informativ ammo kam qo'llaniladigan usul hisoblanadi. Buning uchun bemor gorizontal holatda bevosita 12 barmoqli ichakka o'rnatilgan uzun zond orqali rentgen nazorati ostida bariy sulfat eritmasi 600 ming mililitr miqdorda sekinlik bilan yuboriladi. Odatda ingichka ichak 10-12 daqiqa mobaynida kontrast modda bilan to'ladi. Keyin esa ko'richak yuqoriga ko'tarilish chambarchak va distal qismlari to'la boshlaydi. Bariyning ingichka ichakda 4 soatdan ortiq tutilib qolishi uning tarkibida mexanik to'siq borligidan darak beradi. Kontrastli rentgen tekshiruvi boshqa ko'p ma'lumot beruvchi usullarni undan keyin qo'llash imkonini cheklab qo'yadi. Misol uchun kompyuter tomografiyasi. Yo'g'on ichak tutilishiga gumon qilinganda shoshilinch endoskopiya o'tkaziladi. Yo'g'on ichak tutilishi darajasi va tabiatini yana ham ko'proq ifoda etuvchi usul bu kolonoskopiyadir. Yo'g'on ichak buralib qolishi tipik simptomi bo'lib, uning distal qismi spiralsimon torayishi hisoblanadi. Yo'g'on ichak tekshiruv usullari uchun ko'p tayyorgarlik va ko'p vaqt sarf etilishi inobatga olinsa, shoshilinch holatlarda yo'g'on ichak tutilishida kontrast bilan kuchaytirilgan MCKT tekshiruvini o'tkazish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Bu usul nafaqat ichak tutilishining sathi va xarakterini, balki kasallikning ichakdan tashqari ko'rinishlarini aniqlashga yordam beradi. MCKT ayniqsa o'sma kasalligi tufayli kelib chiqqan ichak tutilishida dolzarbdir. Kontrast yordamida kuchaytiriluvchi MCKT ichak magistral tomirlari shikastlanish darajasi, ichak devorlari ishemiyasi ko'lami, operatsiyaning maqsadga muvofiq yoki yo'qligi va hajmini baholagan holda mezentral qon aylanishi buzilishini erta diagnostika qilish imkonini beradi. So'nggi yillarda ultratovush tekshiruvi ichak tutilishi diagnostikasi muhim ahamiyatga ega bo'lib bormoqda. Bu oddiy, qulay, hammabop, noinvaziv va nurlanishdan xoli usul bo'lib, mutaxassisdan deyarli yetarli tajribani talab etadi. Ultratovush diagnostikasining aniqlik darajasi yuqori, 94%gacha. Erta davrda sezuvchanlik darajasi rentgenografiyadan ko'ra ko'proq bo'lishi mumkin. Effektivligi va sezuvchanligi yuqori. Hamda xoslik darajasi ham yuqori, eng yuqori bo'lgan diagnostik usul bu magnit rezonans tomografiya hisoblanib, u ko'proq ichak devoridagi o'sma, yallig'lanish, ishemiya yoki nekroz tabiatli o'zgarishlarni ajrata olishda keng imkoniyatlarga egadir.
Bazıda içək tutulışı diagnostikasidagi murakkab holatlarda laparoskopiya qo'llaniladi. Ushbu usulni qo'llash uchun zarur shart-sharoit sifatida ichaklar unchalik kengayib ketmaganligi hamda yetarli tajribaga ega bo'lgan jarroh tomonidan operatsiya bajarilishi ta'kidlanadi. Laborator tekshiruvlarga quyidagilar kiradi. Umumiy qon tahlili. Bunda biz kuzatishimiz mumkin bo'lgan holat bu leukocitoz. Jarayonga ichak devorining qo'shilishi tufayli leukocitlar formalarining chapki keskin siljishi kuzatiladi. Keyinchalik leukocitoz leukopeniya bilan almashinadi. Suyuqlik sekvestratsiyasi hisobiga nisbiy eritrotsitoz aniqlanadi. Endogen intoksikatsiyaning bilvosita belgilari sifatida o'rtacha massaga ega molekula konsentratsiyasining ortishi yoki intoksikatsiyaning leukocitar indeksi ko'payishi hisoblanadi. Kasallikning ilk davrida qondagi biokimik o'zgarishlar doimiy bo'lmaydi. Keyinchalik umumiy oqsil va albumin miqdori kamayishi, ion almashinuvi buzilishi kuzatilib, azot almashinuvi moddalari ortib boradi. Qonning pH kamayadi, asoslar yetishmovchiligi ortadi. Ma'lumki, ichak tutilishi mustaqil kasallik hisoblanmaydi. Shuning uchun uni barcha ichak passaji buzilishi bilan kechuvchi kasalliklar bilan differensial diagnostika qilish muhimdir. Differensial diagnostikaning asosiy vazifasi strangulyatsion ichak tutilishini boshqa turlardan farqlab olishdir. Ushbu bosqichda vaqt yo'qotish ichak devorida chuqur o'zgarishlarga olib kelishi, gomeostazning keskin buzilishlari fonida keng ko'lamli ichak rezeksiyalarini bajarishni talab etishi mumkin. Dinamik ichak tutilishi ichak neyrogumoral regulyatsiyasi hamda motor funksiyasining mexanik to'siqsiz buzilishi va ichak devori organik shikastlanishlariga asoslangan. Biroq noto'g'ri davolash oqibatida ichak devorida nekrotik o'zgarishlarga olib kelishi mumkin. Shuningdek, amaliyotdan keyingi davrda ichaklararo choklar yetishmovchiligiga sabab bo'lishi mumkin. Spastik ichak tutilishi ichak devorining turg'un spazmi bilan bog'liq. Markaziy nerv sistemasining funksional va organik shikastlanishlarida, ya'ni nevrasteniya, isteniya, neurosifilis, tashqari ichak kasalliklari, dizenteriya, tif, ichakning mexanik ta'sirlanishi, travmalar, gematomalar, yiringli jarayonlar va boshqalar, og'ir metal bilan zaharlanishlar, endogen yoki egzogen intoksikatsiyalar va ichak bo'shlig'ida yod jismlar bo'lishi, boshqa organlar reflekslarida parhez buzilishlarida va hokazo. Spastik ichak tutilishi belgilari bo'lib, qorinda aniq joylashuvga ega bo'lmagan to'lg'oqsimon og'riq turadi. Yegan ovqat bilan qayt qilish qisqa muddat ich kelmasligi, ammo gazlar erkin ajraladi. Umumiy ahvoli kam o'zgaradi, qorinning yumshoq, rentgenologik ichak tutilishi belgilari qorin yumshoq bo'ladi, rentgenologik ichak tutilishi belgilari namoyon bo'lmaydi. Paralitik ichak tutilishi nisbatan ko'p uchraydi. Va ichak muskulaturasi tonusi va peristaltikasining tez sur'atda pasayib borishi bilan asoslanib quyidagi kasalliklarda uchraydi. Peritonit. Qorin orti sohasi o'sma va yallig'lanish jarayonlari. Qorindan tashqari og'ir kasalliklar o'tkir miokard infarkti,
pnömoniya, qandli diabet, dekompensatsiya bosqichi, bosh miya qon aylanishi og'ir buzilishlari, og'ir bosh miya jarohatlari. Elektrolit almashinuv buzilishlari birinchi navbatda kaliy, natriy, xlor va magniy almashinuv buzilishlari, mezenteral qon aylanishi buzilishlari. Paralitik içek tutulışı belgileri. Quyidagilardan iborat. Qoringa tarqaluvchi aniq joyiga ega bo'lmagan og'riq. Qorining bir tekisda shishi kuzatilishi. Dastlab yegan ovqat bilan keyin esa ichak saqlamasi bilan qayt qilish. İç ve yel ajralmasligi, peristaltika sust yoki umuman aniqlanmasligi. Lactation simptomi musbat bo'lishi, ya'ni qorin bo'shlig'ida nafas va yurak shovqinlari eshitilishi, og'iz qurishi, gipotermiya, dastlabki bosqichlarda Kloeber ko'rsatkichlari bo'lmasligi. Obturatsion ichak tutilishi. İçek bo'shlig'ini tutqichi ishtirokisiz torayishi yoki butunlay to'silib qolishi oqibatida passaj buzilishi bilan ifodalanadi. Organ içi sebepler, içek boşluğu da kupinci yol cisimler, parazitler, bez ağırlar, ottaşları. Intramural içek devarını bozdu, tez-tez uçuraydı, osmalar, içek devarı yalıqlanış ve çandıklı uzgarışları, kron keseligi yoki içek sili, hematomalar. Ekstraorgan sebepler, tashqaridan ezilish, mezenteral kompressiyalar dan iborat. Ushbu tur ichak tutilishi odatda asosiy kasalliklar simptomlari fonida yuzaga keladi va birinchi darak beruvchi omil sifatida baholanadi. Belgilari: yo'g'on ichak o'ng yarim o'smalari anemiya bilan kechadi. İçek tutulishi belgilari kechki bosqichlarda yuzaga chiqadi. Chunki yo'g'on ichak o'ng tarafi saqlanmasi nisbatan suyuq bo'ladi. Yo'g'on ichak chap yarimi o'smalari kichkina bo'lsa-da, ichak tutulishi belgilarini erta namoyon qiladi. Yo'g'on ichak qisman o'smali obturatsiyasi qorin dam bo'lishi, ich kechishi bilan almashinib keluvchi qabziyat, najasni shilib yoki qon aralash kelishi bilan ifodalanadi. Strangulyatsion ichak tutilishi. Ushbu ichak tutilishi ichak devorida ham torayish va tutqich tomir va nervlarning siqilishi oqibatida yuzaga keladi. Og'ir kechadi. İçek nekrozi tez rivojlanadi. Reflektor tizimli buzilishlar keskin namoyon bo'ladi. Strangulyatsion ichak tutilishi belgilari. Qorindagi og'riqlar kuchli doimiy, kam hollarda to'lg'oqsimon, bemorlar juda tez o'talangan, bir muddat tinch tura olmaydi, oyoqlarni qorniga tortadi. Ko'pincha xuruj avj olgan vaqtida bemorlar qichqirig'i, ilius chinqirig'i yuzaga keladi. Kasallik ilk vaqtida reflektor qayt qilish kuchli bo'ladi. Yengillik bermaydi. 6-8 soat o'tgach esa barcha belgilar biroz susayadi. Soxta tuzalish davri deyiladi. Ichak nekrozlangan devori perforatsiyasi va peritonit rivojlanadi. Uch xil ko'rinishdagi strangulyatsion ichak tutilishi turlari farqlanadi. Bular buralib qolish, tugun hosil bo'lishi, tashqi yoki ichki qisilishlar. İçekning o'z o'q atrofida 270 gradus buralib qolishi 4-6% hollarda kuzatiladi.
Buralıp kalışın en çok uçuraydıgen turu bu. Sigmasman içek buralıp kalışı. Bu berçi buralışlar içinde 51 faizini taşkil kıladı. Akseret 40 yaştan aşken bemorlarda uçuraydı. Malum ki buralıp kalış doliha sigma fonu da yüzeye gelir. Kem hollarda içek tutkucu uzunluğu tufayli bitişmeler akıbatında yüzeye gelişi mümkün. Ağırıp, huruç zaman burada, kayıt kılış, kem hollarda uçurup, odette reflektör karakter gibi burada. İç ve gaz acelmeydi, korun asimetrik yattalaşadı. Bunun tege mantel fiil simptomu musbat bo'ladi. Bundan tashqari obuq kasalxona simptom ham musbat bo'ladi. Tekshiruv usullarida egoskopiya bajariladi. Taxminan 3dan 1 qism bemorlarga konservativ davo fonida kasallikni bartaraf etsa bo'ladi. 2-3 soat konservativ chora lar naf bermagach operativ davo qo'llaniladi. Palliativ va radikal davo usullari mavjud. Tugun hosil bo'lishi. Hozirgi paytda kam uchraydi, 2-5% holatlarda. Odatda 2ta ichak qovuzlog'i ishtirokida kelib chiqadi. Ko'pincha sigmasimon ichak bilan ingichka ichak o'rtasida sodir bo'ladi. Tugun hosil bo'lishi strangulyatsion ichak tutilishining eng og'ir turlaridan hisoblanib, 40-50% hollarda operatsiyadan keyingi davrda o'lim bilan yakun topadi. Tugun hosil bo'lishi ko'pincha kechasi yuz beradi. Ko'pincha ichak qo'zloqlari ko'pincha ichak qo'zloqlari ishtirok etgani tufayli kasallik og'ir kechishi bilan namoyon bo'ladi. Shok va suvsizlanishning yuqori darajalari kuzatiladi. Davolash detorsiya, ya'ni tugunni yechish va qayta tugun hosil bo'lishini cheklash bilan ifodalanadi. Yoki nekroz holatlarida esa rezeksiya bajariladi. Invaginatsiya. İçakning bir qismining ikkinchi bir qismiga ichiga kirib qolishi bilan ifodalanib, bunda uning tutqichi ham qisilishi kuzatiladi. Shuning uchun invaginatsiya aralash ichak turiga mansub deyiladi. Bunda obturatsion komponent bo'lib, ichak bo'shlig'ining shishgan invaginat boshchasi bilan to'silishi hisoblansa, strangulyatsion komponent bo'lib esa ichak tutqichining invaginat tarafga tortilishi va invaginat boshchasi qonsizlanishi ortib borishi natijasida rivojlanadi. Davolash konservativ, transanal, gidro yoki pnevmo, pressiya va operativ invaginat rezeksiyasi hisoblanadi. Bitişmeli ichak tutulishi. Bitişmeli ichak tutulishi uchrash surati bo'yicha birinchi o'rinda turib, 50-60% hollarda uchraydi. So'nggi yillarda qorin bo'shlig'ida operatsiyalar hajmining ortib borishi hamda peritonitlarni samarali davolash bilan izohlanadi. Bitişmalar o'tkazilgan operatsiyalar va travmalardan so'ng hosil bo'ladi. Qorin bo'shlig'ida bitishmalar hosil bo'lishining sabablari haligacha to'liq o'rganilmagan, ammo uning qayta hosil bo'lishini oldini olish chora-tadbirlari oxirgi yillarda samara bermoqda. O'tkir ichak tutilishi turi va kasalliklari
kasallik davomiyligiga qarab konservativ yoki operativ yo'l bilan davolanadi. Empirik quyidagi davolash sxemasi urf bo'lib qolgan. Maslov, Vishnevskiy bo'yicha atropin teri ostiga iki tomonlama paranefral navakayli blokada, me'da saqlanmasini aspiratsiyasi, sifon huquqini bajarish. Keyingi bosqichda esa jarayon ijobiy tomonga siljishi bilan, ya'ni ko'p miqdorda ich kelishi va gazlar ajralishi, qorinning kichrayishi, og'riqning to'liq qolishi bilan o'rtacha 1-1,5 soat ichida bari passajli rentgen tekshiruvi o'tkaziladi. Jarayon aksincha salbiy tomonga o'zgarishda davom etaversa yoki peritonit yoki bo'lmasa strangulyatsiya alomatlari kuzatilsa, jarrohlik usuli qo'llaniladi. Konservativ davo quyidagilardan iborat. Me'da saqlanmasini nazogastral zond yoki endoskopik nazointestinal zond o'rnatib, dekompressiya maqsadida aspiratsiya qilish, suyuqlik tanqisligini to'ldirish, qonning reologik xususiyatlarini, energiya tanqisligini korreksiya qilish, reologik xususiyatlarini bazis infuzion eritmalar bilan, mo'tadillashtirilgan polion eritmalar bilan, ko'rsatma bo'yicha kalloid eritmalar, plazma o'rinbosarlari, gelatin, aminokislota eritmalari va yog'li emulsiyalar, yangi muzlatilgan plazma bilan korreksiya qilinadi. Spazmolitik vositalar qo'llaniladi. Sifon huquqini, shuningdek sigmasmo ichak buralishida endoskopik detorsiya bajariladi. Yuqoridagi davolash tadbirlaridan ijobiy natija olingan taqdirda ichak bo'shlig'iga suvda eruvchi kontrast moddasi yordamida passajni nazorat qilinadi. Xirurgik davo. Albatta, dinamik kuzatuv bunday hollarda 8 soatdan oshmasligi zarur. Agar bemorda rentgen tekshiruvida kontrast moddaning tutilib qolishi kuzatilsa, jarrohlik usuli tanlanadi. Xirurgik davo quyidagi tadbirlar bilan boshlanadi. Premedikatsion tayyorgarlik, bunda tromboz va tromboemboliya profilaktikasi, premedikatsion antibiotika profilaktika, og'riqsizlantirish bu eng asosiy o'rinlardan biri hisoblanib, umumiy og'riqsizlantirish nerelaksantlar qo'llagan holda kombinirlangan anesteziya amalga oshiriladi. Jarrohlik yo'li, ya'ni kesma vaziyatga qarab laparoskopik usulda yoki yuqori o'rta laparotomiya bajarilib amalga oshiriladi. Mexanik ichak tutilishida shoshilinch operatsiya bemor kasalxonaga kelganidan peritonit yoki strangulyatsiya belgilari mavjud bo'lsa 2-3 soat ichida bajariladi. Laparoskopik adgeziolizis kam travma yetkazuvchi operatsiyadan keyingi asoratlar va o'lim ko'rsatkichi ancha past hisoblanadi. Shuning bilan birga bu usul qo'llanilganida qayta bichimlar hosil bo'lish ehtimoli kamayadi. Laparoskopik usulda amaliyotni bajarish uchun ichaklar unchalik shishmagan, peritonit yoki strangulyatsiya belgilari bo'lmasligi va hamda tajribali jarroh ishtiroki talab etiladi. Yuqoridagi talablar amalga oshmasa, ochiq usulda jarrohlik amaliyoti bajariladi. Amaliyotning vazifalari quyidagilardan iborat. Birinchidan, ichak tutilishi sababini bartaraf etish, ichaklar dekompressiyasini nazointestinal intubatsiya yordamida
amalga oshirish, ichak gangrenasida yoki ichak yaroqsiz holga kelib qolganida esa ichak rezeksiyasini amalga oshirish, turli ko'rinishdagi anastomozlar yoki enterostomalar o'rnatish bilan yakunlashdan iboratdir. Operatsiyadan keyingi davrni boshqarish chora-tadbirlari quyidagilardan iborat. Suv-tuz almashinuvi buzilishlari korreksiyasi. Parenteral oziqlantirish, adekvat og'riqsizlantirish, antibakterial davo, me'da ichak trakti medikamentoz va elektrostimulyatsiyasi, enteral oziqlantirish va somatik kasalliklar korreksiyasidan iboratdir. E'tiboringiz uchun rahmat.